fresh, head to toe I'm feeling fresh, fresh. Let 'em know I'm here. Bizni shunchalik mehmondo'st qabul qilib borishganiga marosim zo'r o'tyapti. Bugun taqdirlandik. Albatta barcha qardosh xalqlar shu yerda yig'ilgan. Biz bir millat, bir oilamiz. Bugun Ozarbayjon millatiga, ya'ni Ozarbayjon xalqiga rahmat deymiz. O'zbekiston nomidan shunchalik bizni kutib olib, mana shunaqa taqdirlab mehmon qilayotganingiz uchun sizni ham O'zbekistonga kutib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim va aynan mana shunaqa taqdimotlarga qiziqadigan kosmetolog xonimlar. Bugun shogirdlarimiz, yaqin qizlarimiz bilan Bakuga aynan kosmetologlar hamda dermatologlar kongressiga tashrif buyurdik va bu taqdimotdan вообще emotsiyalar bomba. Shogirdlarim ham tanish biz bilan kelgan qizlar ham xursand. Bu yerda 5 ta 6 ta mamlakatdan tashrif buyurgan mehmonlar. Demak, kutib olish, kuzatish hammasi zo'r. Barchalarni taklif qilgan bo'lardim. Mana bugun biz Ozarbayjonda o'tkazilgan xalqaro taqdimotda qatnashdik. Bu taqdimot juda ham o'zgacha bo'ldi, juda katta taassurotlarga ega bo'ldik. Bu taqdimotda taqdirlandim, juda ham xursandman. Bu taqdir nafaqat meniki, meni qo'llab turgan yaqinlarim, oilam, farzandlarimniki. Hammaga kattakon rahmat. Biz bu yerdan juda katta yangiliklar bilan boryapmiz. Mana bugun biz Baku shahrida taqdimotda taqdirlandik. Men bundan juda ham xursandman. Ustozlarimga, turmush o'rtog'imga, ota-onamga, farzandlarimga kattakon rahmat. Hammani ichida saralanib tanlanganimga juda ham xursandman va xudo xolasa oqlayman. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi tadbirimiz ajoyib o'tmoqda. Bugungi tadbir tashkilotchilariga kattakon rahmat aytamiz. Bu marosimda hamma taqdirlandi. Bu taqdimotda hammamiz xursandmiz. Rahmat hammaga. Bugungi taqdimot juda ajoyib o'tdi. Biz O'zbekiston nomidan O'zbekistonning bayrog'ini ko'tardik. Alhamdulillah. Rahmat Bakudagilarga. Taqdimot juda ajoyib o'tdi. Xursandmiz. Hammalaringizga rahmat.